Assalomu alaykum rahmatullohi va barakatuh. Navbatdagi kranimiz KS 45720 45721 Chelyabinsk degan kranimiz bu yerga OGM 240 o'rnatilgan. Sifrlagich bola ko'rsatmasida kompyuterni o'zi ham yonmasini yondirg'izib ko'rdik. Sifrlar umuman hech bola ko'rsatmasi cho'rtskaydi. Sifrlarni joyiga keltirdik. Xudo xohlasa endi mana baraban o'rnatilganga montaj qildik, tortib uchiga sirlanuvchiga bordik. Shunaqa ishlar bo'lsa aytaverasizlar. To'g'rilab yurg'izib beramiz, xudo xohlasa.